Davlatimiz rahbari qurilish materiallari sanoatini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjat bilan sement ishlab chiqaruvchilarga davlat tomonidan qator yengilliklar taqdim etilmoqda. Sharhimiz shu haqda. So'nggi yillarda respublikamizda keng ko'lamli qurilish bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Obod qishloq, obod mahalla dasturlari doirasidagi ishlar yoki aholi uchun shinam uy-joylar qurilishi shaharlarimizning obodligi uchun bajarilayotgan ulkan qurilish jarayonlarini 10 yillar bilan taqqoslab bo'lmaydi aslo. Tabiiyki, bu jarayonlar qurilish materiallariga bo'lgan ehtiyojning oshishiga olib keladi albatta. Bugungi kunda sement mahsulotsiz qurilish ishlarini amalga oshirishning iloji yo'q. Shu bois mamlakatimizda sementga bo'lgan talabni to'liqonli qondirish chiqarish hajmini yanada ko'paytirish, yangi quvvatlarni ishga tushirish borasida ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Raqamlarga e'tibor qaratamiz. 2016 yil yakuni bilan respublikamizda 8.6 million tonna sement ishlab chiqarilgan bo'lsa, 2020 yilda bu ko'rsatkich 12.5 million tonnaga yetgan. Joriy yildagi maqsadlar undan-da ulkan. Yangi ishlab chiqarish quvvatlarining ishga tushishi va eskilarni modernizatsiya qilinishi natijasida bu yil qariyb 16.4 million tonna sement ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan. Barchasi ko'ngildagidek, biroq sohani yanada rivojlantirish, import o'rnini bosuvchi raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarishda davlatning ko'magiga ehtiyoj sezildi. Bu boradagi masalalar davlatimiz rahbarining 2021 yil 20-avgust kuni tadbirkorlar bilan bo'lib o'tgan ochiq muloqoti doirasida ko'tarilgan edi. Ushbu muloqot asosida va yurtimizda qurilish materiallari ishlab chiqarishda bozor munosabatlarini chuqurlashtirish maqsadida davlatimiz rahbarining qurilish materiallari sanoatini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatga muvofiq joriy yil 1-oktyabrdan boshlab sement ishlab chiqaruvchilar uchun foyda solig'i stavkasi 20%dan 15%gacha pasaytiriladi. Ma'lumot uchun aytganda, ayni vaqtda foyda solig'ining bazaviy stavkasi 15%ni tashkil etadi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, soliq stavkasining pasaytirilishi hisobiga birgina 4-choragning o'zida 20 milliardga yaqin summa ushbu korxonalar ixtiyorida qolishi ko'zda turmoqda. Shuningdek, keyingi yilning hisob-kitoblarini ko'rsatadigan bo'lsak, 70 milliarddan ortiq mablag'lar mazkur sement ishlab chiqarish korxonalari ixtiyorida qolishi hisob-kitob qilindi. Demak, bu summaga ular o'zlarini ishlab chiqarishni rivojlantirishlari va shu bilan birga qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratishga zamin yaratilmoqda. 20-avgust kuni tarixiy uchrashuvda tadbirkorlarni juda ko'p muammo masalalari hal bo'ldi. Juda ko'p takliflar inobatga olindi. Sement ishlab chiqaruvchi korxonalarni 20%lik daromad solig'ini 15%ga hamma korxonalar kabi tushirib berishlarini taklifini iltimos qilgandim. Prezidentimiz shu taklifni amalga oshirtirib berdilar. Barcha sement ishlab chiqaruvchi korxonalar nomidan rahmat aytamiz. Ma'lumki, ohaktosh sement tarkibini tashkil etadigan asosiy xom ashyo turlaridan biri sanaladi. Shu bois ishlab chiqaruvchilar yer qaridan foydalanganlik uchun 1 tonna tosh uchun 45 ming so'm soliq to'lashadi. Mazkur qaror bilan 2022 yil 1-yanvardan boshlab sement ishlab chiqarishga mo'ljallab yer qaridan olingan ohaktosh uchun soliq stavkasi 2 baravarga, ya'ni 22.5 ming so'mga kamaytiriladi. Ushbu yengillik natijasida yer qaridan foydalanganlik uchun soliqning sementdan narxidagi ulushi 14%dan 8%gacha kamayadi. Hamda korxonalar ixtiyorida 394 milliard so'm qo'shimcha mablag' qoladi. Mutaxassislarning tahlillariga ko'ra, mazkur qarorning amalga oshirilishi natijasida 1 tonna sementni ishlab chiqarish xarajatlari 7%ga qisqaradi. Shuningdek, ushbu turdagi korxonalarga soliq yuki 18.3%dan 13.7%ga qisqargan holda foyda 24%ga oshishi nazarda tutilmoqda. Qaror bilan Moliya vazirligiga soliq kodeksiga tegishli o'zgartirish kiritishlar bo'yicha 1 oylik muddat berilgan. Bugun sement mahsulotsiz qurilish ishlarini amalga oshirishning iloji yo'q. Aynan sement narxining oshishi qurilish mahsulotlari bozoridagi barcha xizmatlarga ta'sir qilmoqda. Aksincha, endilikda sement narxining pasayishi esa uy-joydan tortib barcha turdagi qurilish xizmatlari narxining tushishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bundan ishlab chiqaruvchilar ham, iste'molchilar ham birdek manfaatdor bo'ladi.